Qaroqchilar kemasi frigatni abordajga oldi. Sanoqsiz qaroqchilar bizning kemaga bostirib kirishni boshladi. Ularga qop-qora soqolidan tutun chiqayotgan, ko'zlari esa iblisnikidek yonayotgan Edward Teach yoki boshqacha qilib aytganda qora soqol boshchilik qilar edi. Ispaniya qirollik floti ofitseri Garcia Fernandesning dengiz xotiralaridan. Salom Susambil ahli, bugungi videoda biz Johnny Deppning Karib dengizi qaroqchilari franshizasiga va nihoyat qaytayotgani va Elizabeth Swan haqida suratga olinishi rejalashtirilayotgan alohida serial haqida batafsil gaplashamiz hamda turkumning 4-chi va 5-chi qismlarini birgalikda tahlil qilamiz. Nima ham derdim, mushket va shpagalarni hozirlang, biz g'alati sohillar tomon yo'l olyapmiz. Turkumning 4-chi va davomiyligi 136 daqiqani tashkil qilgan Karib dengizi qaroqchilari g'alati sohillarda filmi 2011 yilda katta ekranlar yuzini ko'rdi va aytish joizki tomoshabinlar ushbu loyihani naqd 4 yil kutishgan. Qolaversa Karib dengizi qaroqchilari g'alati sohillarda ilk bor original ssenariy asosida suratga olindi. Chunki ushbu film Adib Tim Powersning 1980-yilda chop etilgan romani asosida ekranlashtirildi. Fantast yozuvchi Tim Powers o'z kitobi mualliflik huquqlarini sotibgina qolmay, o'zining bosh qahramonini Jack Chittakka aylantirishga ruxsat berdi. Ssenariy navislar Elliot va Rossio esa Johnny Deppning ishtirokida syujetni film uchun moslashtirdilar. Rejissyorlik kursisiga esa Oscar mukofoti sohibi Rob Marshall o'tirdi. G'alati sohillarda turkumga yangi jon ato etishi va franshizaning davomiga start berishi kerak edi. Will Turner, Elizabeth Swan va boshqa asl qahramonlarning aksariyati filmda paydo bo'lmadi. Bu Jack Chittakning hayotidan hikoya edi. Penelope Cruz bu filmda Jackning o'ziga o'xshagan qahramon Angelika rolida gavdalandi. Film Ispaniya va Angliya monarxlari, shuningdek qora soqol laqabli qaroqchi Edward Teachning abadiy yoshlik manbasini topishga qaratilgan ekspeditsiyalaridan so'zlaydi. Jack Chittak esa o'zining g'oyib bo'lgan qora marvarid kemasini qidirib topmoqchi bo'ladi. Aynan 4-chi qism AQSh prokatida muvaffaqiyatsizlikka uchragan bo'lsa-da, xalqaro prokatda eng ko'p daromad keltirgan qismga aylandi. Biroq bu film original Karib dengizi qaroqchilari attraksionidan yiroq edi va Johnny Deppning mahoratiga qaramay, loyihaga o'ziga xoslik yetmayotgandek edi go'yo. Qachonlardir Jack Chittak yangi turdagi fantastik film qahramoniga aylangan edi. Oddiy qilib aytganda, eksentrik qaroqchi va qoidalarga umuman amal qilmaydigan yigit obrazi. Ko'plab ijobiy bosh qahramonlardan farqli o'laroq, Jack hech qachon o'zini o'zgartirishni va yaxshiroq bo'lishni xohlamagan. Maftunkor, lekin vijdonsiz, u o'z manfaatlari yo'lida osongina yolg'on gapiradi va xiyonat qiladi. Shunga qaramay, u bir vaqtning o'zida bag'ri keng, saxiy va olijanobdir. U eski ertak filmlardagi ideallashtirilgan qahramonlardan yiroq. Ammo bu simo Karib dengizi qaroqchilari turkumining so'nggi filmlarida ilk qismlardagi kabi porlamadi va o'ziga xosligini yo'qotgandek bo'ldi. Aslini olganda, turkumga bo'lgan qiziqish yil sayin kamayib bordi. Qolaversa, franshizaning tomoshabinlar tomonidan sovuq qarshi olinishi Johnny Deppning shaxsiy hayotidagi yirik mojarolar davriga to'g'ri keldi. Ba'zilar esa Depp ijrosida hech qanday mukammallik yo'qligini, bu shunchaki grim va qisha ishlardan boshqa narsa emasligini iddao qildi. Mazkur loyiha oldingi qismlarning deyarli barcha ishtiyoqini yo'qqa chiqardi va sehrli atmosferaga ega bo'lmadi. Natijada 4-chi qism avvalgi qaroqchilar fonida rangsiz loyiha sifatida qolib ketdi. Birinchi muammo loyihaning bosh salbiy qahramonida, ya'ni qora soqolda bo'ldi.
Aytish joizki, real tarixda chindan ham qora soqol laqabli mashhur qaroqchi bo'lgan. Qora soqolning haqiqiy ismi Edward Teach bo'lgan. Zamondoshlarning xotiralariga ko'ra, Edward Teachning shamolda tebrangan soqoli savdogar va dengizchilarni irodasidan mahrum qilgan hamda ularning qalbiga qo'rquv solgan. Boshqalarning fikriga ko'ra, u baland bo'yli, ozg'in, uzun qora soqolli odam bo'lgan va shunchaki o'zi haqida dahshatli mishmishlarning tarqalishini rag'batlantirgan. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Edward Teach jang oldidan soqolining ichiga bir nechta cho'x parchalarini solib qo'yar edi va tabiiyki shamol uning soqoliga tekkanida bu cho'x parchalari yonishni boshlagan. Uzoqdan soqoli yonayotgan kapitanni ko'rgan dengizchilar uni iblis deb o'ylashgan va tabiiyki taslim bo'lishgan yoki shunchaki juftakni rostlashgan. Hattoki 2010-yilda arxeologlar cho'kib ketgan qirolicha Anna qassosi kemasining qoldiqlarini va Edward Teachning qilichini topishga muvaffaq bo'lishdi. Bugun shu darajada ko'p seriallar va filmlar suratga olinmoqdiki, qaysi birini tomosha qilishni bilmay qolasan kishi. Qolaversa, aynan fantastika va fantasy janrida ko'plab adabiyotlar, ya'ni romanlar, komikslar ham yozilmoqda. Agarda siz Uzuklar hukmdori, Harry Potter, DC, Marvel, Yulduzlar jangi va umuman fantastika va fantasy janrlariga qiziqsangiz va umuman bu olamlarda ro'y berayotgan yangiliklardan birinchilar qatorida boxabar bo'lishni istasangiz, unda loyihamizning Insusambl Telegram kanaliga obuna bo'lishni kanda qilmang. Baraka topkurlar, YouTube'da 12 mingdan ziyodmiz. Keling, Telegram'da ham loyihamizning sahifasi borligini unutmaylik. Bu qahramonni ekranda gavdalantirgan aktyor Yen Makshen ham juda iqtidorli va o'z ishini yaxshi biladigan aktyorlardan biri. Ammo shunga qaramay qora soqolni Gektor Barbossa va mudhish David Jones bilan solishtirib bo'lmaydi. Chunki u antagonist kabi tomoshabinga qo'rquv solmaydi va siz unga obraz sifatida qiziqish bildirmaysiz. Shuningdek, g'alati sohillarda tuzuk action ham o'ta ta'sirchan, sahnalar ham deyarli yo'q. Siz 4-chi qismni ko'rib, hayajonni his qilmaysiz. Xuddi filmga yetarli darajada mehr berilmagandek go'yo. To'g'ri, filmda bir nechta muhtasham sahnalar, ajoyib dialoglar va Jack Chittakka xos bo'lgan hazillar o'rin egallagan. Lekin shunga qaramay, g'alati sohillarda filmi qaroqchilar franshizasidagi eng yomon filmga aylandi. 4-chi film jami 5 har xil orolda suratga olindi. Johnny Depp esa sovuq havodan himoya qilish uchun suratga olish guruhining kurtkalariga $60,000 ortiq mablag' sarfladi. 2017-yilda Disney katta shov-shuvlar bilan turkumning 5-chi qismini, ya'ni Karib dengizi qaroqchilari o'liklar ertak aytmaydi filmini taqdim etdi. Ijodkorlar 5-chi qism dastlabki 3 filmning ruhiyatiga murojaat qilishi va franshizaga tamoman yangicha jon ato etishini da'vo qilishdi. Loyiha prodyuserlari ilk filmlar rejissyori Gor Verbinskiyni bu safar ham rejissyorlik kursiga o'tkazishmoqchi bo'lishdi, lekin janob Verbinskiy bu taklifni bir necha bor tamoman rad etdi. Biroq jamoani nafaqat Verbinskiy, balki ssenariynavis Terri Rossio, operator Dariush Volskiy va Karib dengizi qaroqchilarining tashrif qog'oziga aylangan muhtasham saundtreklar bastakori Hans Zimmer ham tark etdi. Natijada loyihaga norvegiyalik rejissyorlar Joachim Roning va Espen Sandberg tayinlandi. Qolaversa, 5-chi qismga Orlando Bloom, Kira Knightley va original trilogiyadagi boshqa aktyorlar ham qaytdi. Yangi antiqahramon, ya'ni Kapitan Salazar roliga esa kuchli aktyor Javier Bardem tayinlandi. $230 million byudjetga ega bo'lgan bu loyihada Orlando Bloom va Kira Knightleylarning to'liq qaytishi uchun mablag' yetmadi shekilli, chunki ular faqat filmning boshidagi va finaldagi kameosida paydo bo'lishdi. Ko'z o'rgangan qahramonlar o'rnini esa Kaya Scodelario ijrosidagi Kapitan Barbossaning qizi va
Brenton Tuets gavdalantirgan Will Turnerning o'g'li egalladi. Yosh aktyorlar rollarni yaxshi ijro etgan bo'lishlariga qaramay, ularning hikoyasini ishonarli deb atash mushkul masala. Bu yerda muammo film dramaturgiyasida yashirin deb o'ylayman. Ammo 5-qismning eng katta yutug'i Kapitan Salazar bo'ldi. Salbiy qahramonlarni qoyil maqom tarzida ijro etgan Javier Bardem Salazarni turkumning eng taniqli antagonistlaridan biriga aylantirdi. Bu franshizaning birinchi qaroqchi bo'lmagan yovuz qahramonidir. Armando Salazar 18-asrda dengizlarda qaroqchilik hukmron bo'lganda ularni shafqatsiz ravishda qirgan. Asli ispaniyalik Armando, ya'ni El Matador del Mar, Ispaniya qirollik dengiz flotida ofitser va qudratli Soqov Maria harbiy kemasi kapitani edi. Salazar o'z ekipaji bilan 7 dengiz bo'ylab qaroqchilarni ovlab, ularni narigi dunyoga jo'natgan. Biroq kunlarning birida Jack Chittak ismli yosh qaroqchi shafqatsiz kapitanni aldab, uni iblis uchburchagiga olib kiradi hamda kapitan va ekipajning taqdirini tamoman o'zgartirib yuboradi. Endi trik murdalarga aylangan Salazar va uning jamoasi chittakdan qasos olishni hamda Poseidonning 3 ayrili nayzasini yo'q qilgan holatda la'natdan qutulishni maqsad qiladi. Qolaversa filmda Shansi ismli jodugar obrazi ham paydo bo'ldi. Qizig'i shundaki, bu obrazni mashhur Eronlik teatr va kino aktrisasi, ko'plab nufuzli kino mukofotlari sohibasi Gulshifte Farahani ijro etdi. O'liklar ertak aytmaydi filmining uzoq davom etgan titrlaridan so'ng bizga Will Turner va Elizabethning tunda birga uxlayotgan kadri ko'rsatiladi. Eshikdan ularning to'shagiga qandaydir soya sekin yaqinlashib keladi. Orqa fonda tanish soundtrack yangraydi. Sharpa esa qo'lini silkitadi va biz David Jonesni tanish panjasini ko'ramiz. Will uyg'onib ketadi va xonada hech kim yo'qligini ko'radi. Kamera esa asta-sekin yotoq ostiga tushadi va bizning ko'zimiz ko'lmak hamda dengiz chig'anoqlariga tushadi. Natijada tomoshabin bu voqeaning tush emasligiga amin bo'ladi. Qiziq, shunday emasmi? Axir Marvel filmlaridan keyin biz post-kredit sahnalar odatda bizni yangi qahramon yoki keyingi qismning syujeti bilan tanishtirishiga o'rganib qolganmiz. Balki bo'lajak 6-qismda biz David Jonesning qaytishiga guvoh bo'larmiz. Ammo buni faqat vaqt ko'rsatadi. Karib dengizi qaroqchilari 5, ya'ni O'liklar ertak aytmaydi filmini yomon loyiha deb atab bo'lmaydi. Chindan ham film go'zal manzaralar, action va ajoyib salbiy qahramonga ega bo'ldi. Biroq loyihaning kanonga hurmatsizligi va ba'zi qahramonlarning tushunarsiz motivatsiyasi filmning muvaffaqiyatga erishishiga yo'l qo'ymadi. Aytgancha 2017-yilning may oyida film hakerlar guruhi tomonidan o'g'irlangan va ular hali ekranga chiqmagan filmni tarqatmaslik uchun Disneydan katta miqdorda pul talab qilishgan edi. Kompaniya hakerlar shartiga ko'nishdan bosh tortdi va AQSh Federal qidiruv byurosiga murojaat etdi. Mana endi asosiy xabarga to'xtalsak, chunki bu narsa oxir oqibat ko'plab muammolar, mojarolar va gap-so'zlardan keyin sodir bo'ldi. Gap shundaki, afsonaviy Johnny Depp Karib dengizi qaroqchilarining 6-qismida Jack Chittak roliga qaytishga va bu filmda suratga tushishga va nihoyat rozilik bildirdi. Bu haqda The Sun nashri xabar beradi. Nashrning xabar berishicha, aktyorning ismi bo'lajak loyiha ijodkorlarining ro'yxatidan hozirning o'zidanoq joy egalladi. Bu degani, Johnny Depp fevral oyida Buyuk Britaniyada bo'lib o'tadigan sinov, ya'ni test syomkalarida tabiiyki ishtirok etadi. Xabaringiz bor, aktyor Johnny Depp sudda yutdi va adolatga erishdi. Sudning qaroriga ko'ra, Amber Heard aybdor deb topildi. Shuningdek, Amber ma'naviy zarar yetkazgani uchun Johnny Deppga $15 million tovon to'laydi. Johnny esa asta-sekinlik bilan o'z karyerasiga qaytishga va kinodagi ijodini
tiklashga hozirlik ko'rmoqda. Uning ishtirokidagi bo'lajak loyiha hali rasmiy nomga ega emas. Filmning hozirgi nomi Dengizdagi kun. Loyiha Disney kinokompaniyasi tomonidan ishlab chiqiladi. Suratga olish ishlari qayerda olib borilishi va loyihaga doir bo'lgan boshqa tafsilotlar sir saqlanmoqda. Zotan Disney kompaniyasi Margo Robbi ishtirokidagi Karib dengizi qaroqchilari spin-offini bekor qilgan edi. Shuningdek, bugun tarmoqda Karib dengizi qaroqchilari 6 filmidan tashqari franshizaga oid bo'lgan boshqa loyiha haqidagi mishmishlar ham paydo bo'ldi. Qayd etilishicha, bu qaroqchilar haqidagi serial bo'ladi va bu serial Elizabeth Swan'ning hayotidan so'zlaydi. Insiderlarning xabar berishicha, Kira Knightley Disney Plus xizmati uchun rejalashtirilayotgan yangi Karib dengizi qaroqchilari serialiga qaytishi mumkin. Aytish joizki, Jack Chitak va Will Turnerning biografiyasi va ularning turkumdagi filmlar oralig'ida nimalar bilan band bo'lgani hamda faoliyati borasida nisbatan tushunchamiz mavjud. Ammo Elizabeth Swan'ning tarjimai holi aksar hollarda mavhumligicha qolgan. Mana endi Disney'da bu vaziyatni to'g'irlash uchun imkon paydo bo'ldi. Shunga qaramay, yangi serial aynan nima haqida bo'lishi hozircha ma'lum emas. Ammo Kira Knightley'ning sohibjamol va dovyurak Elizabeth Swan roliga qaytishi chindan ham ajoyib g'oya deb o'ylayman. Will Turner rolini ijro etgan aktyor Orlando Bloom'ning yangi Karib dengizi qaroqchilari filmiga qaytishi esa noma'lum. Zotan Elizabeth Swan'ning turkumdagi turmush o'rtog'i Will Turnersiz qaytishi biroz g'alati bo'ladi deb o'ylayman. Bundan tashqari Turner Karib dengizi qaroqchilari o'liklar ertak aytmaydi filmida David Jones'ning la'nati dan ozod bo'ldi va bu degani uning yangi Karib dengizi qaroqchilari filmiga qaytishiga hech nima to'sqinlik qilmaydi. Biroq Elizabeth Swan ishtirokidagi yangi serial tafsilotlari hozircha oshkor etilmagan. Qolaversa tarmoqda amerikalik aktyor va musiqachi Din O'Brienning ham Karib dengizi qaroqchilari serialida bosh rollardan birini ijro etishi haqidagi mishmishlar paydo bo'lgan. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham biz sevgan Jack Chitak va Karib dengizi qaroqchilari olamining boshqa muhim qahramonlari tez orada ekranlarga qaytadi. Tabiiyki, bu loyihalarning sifati haqida hozircha bir narsa deyish qiyin. Ammo asosiysi, biz sevgan franshiza hali hanuz tirik va bizni oldinda ko'plab dengiz sarguzashtlari kutmoqda. Sizning Karib dengizi qaroqchilari turkumi va umuman Jack Chitak haqidagi fikrlaringiz qanday? Tabiiyki, an'anaga ko'ra o'z o'y-xayollaringiz bilan izohlarda o'rtoqlashni unutmang. Agar video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, unda fantastik layklar va fantastik izohlarni ayamang. Bu geek madaniyatdan so'zlovchi Susan B loyihasi edi. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha, xayr.